Oyiga 6-7 million topishni xohlaydigan ayol va qizlarimiz bormi? Unda videoni oxirigacha ko'ringlar. Bilasizlar, man уходовый kosmetika sotaman, ya'ni yuz parvarishi uchun kosmetikalar. Yuzni muammosiga qarab turib konsultatsiya beraman. Undan tashqari professional чистка, легкий чистка va karboksiterapiyalarni o'tkazaman. Va bilasizlar, Instagramda o'zimni shaxsiy profilimni va biznes profilimni yurg'izaman. Mana shu aytib o'tgan narsalarimni sizlarga o'rgatmoqchiman. Ya'ni sizlar bu narsalarni bilib turib, oyiga 7-8 milliondan ham ko'proq pul topishingiz mumkin. Birinchi поток kursimga start berdim. Kurs ichida nimalar kiradi? Siz kursimda professional чистка va karboksiterapiyani noldan boshlab o'rganasiz. Undan tashqari konsultatsiya berishni, ya'ni yuzni muammosiga qarab noldan уход to'g'risida tushuntirib berishni o'rganasiz. Va o'zingizni shaxsiy blogingizni yuritishni Instagramda, buni ham noldan boshlab o'rganasiz. Va клиентский bazani qanday yig'ishni ham o'rgataman. Lekin bitta но tomoni bor. 3 tadan 5 tagacha odam olaman. Kurs vaqti esa 10 kun davomida bo'ladi. Shuning uchun ulguringlar.